Maydacha? E, singilcha? Bu o'g'ilchami, qizcha? O'g'ilcha. E, muncha firincha. O'zi to'ylaringga bo'ldi qancha? Manimcha 7 oycha. 7 oychada shu o'g'ilcha. Balocha. E, uyaltirmang, amakcha. O, bu yoshlar yomon chaqqoncha. Havocham sovuqcha. Va uyga ketdim. E, ozgina o'tir. G'iybatchada. G'iybatcha, suhbatcha. Yana kelyapti darmaychi. Darmaychi. Assalomu alaykum, amakicha. A, bu qachon to'ycha? So'ymaysanmi bir qo'ycha? Ey, iloj qancha, chiqmayapti debdi yaxshi qizcha. O'zi joyidami soliqcha? Ustabdimi jancha? Bu akang qildi прикол cha. Ey, ukacha, onachangni, otachangni qiynamasdan tezroq uylanda. E, sizga nima farqisi bor, amakicha? Undan ko'ra qilvering g'iybatchani. O, tapichkacham bilan basharachangga bir uraman. Abtichang yoriladi. To'liq bu. Go'dakcha. Открываю двери без ключа. O, yaponcha, olibdi yangi mo'sincha. Voy, yaponcha, uyga qilamiz uzuncha. Как раз yangi qilganda cho'poncha bilan salatcha. Ya qo'ying, amakcha, uyga boray ertacha. A, bu xotinchasini chiziqchasidan chiqa olmaydi-ku bacha. Ey, pochcha, oshirib yuborsiz ikkinchicha. Ko'ngilchasiga tegib qo'ydingiz-da. E, ko'ngilchangni ko'chasiga, ko'ngilcha. Ammo aytgancha, uyda kuygandi lampochkacha. Shunga olgandim duselcha. Narx qancha? Qimmat emas uncha. Odamlar maqtashyapti, uyni yortarkan ancha. Tokni ham yerkan jicha. Sifati ham вообще финдифельский cha. Ha, bo'pti, unda bugunga yetadi g'iybatcha. A, давай тогда, ertagacha.